Hurmatli tomoshabinlarim, ishda men mana shu очки mni to'g'irlatishdan boshladim. Mana shu kameraga, ekranga ko'p qaraverganligim uchun ko'zlarim toliqibdi. Mana buni ichidagi mana bu oynasini o'zini almashtirib berishadigan bo'ldi va mana shu yerda o'zida rosayam ko'p очки ga выбор lar bor va ichkarida ko'zinglarni tekshirib, mana shunaqangi очки larni yasab, солнцезащитный hamma narsasini qilib berishadi. Va bu Sergelidagilar uchun e'lon. Sergeli dehqon bozorini yonida. Men постоянно shu yerga kelaman. Mastona ham, onam ham, bizni hamma qarindosh urug'imiz и tanishlarimiz shu yerga keladi. Huvaydo ham bekorga emas, chunki juda yam yaxshi xizmat ko'rsatishadi. Nima deysizlar, telefonni raqamlarini qo'yib qo'yaymi? Sizlarga yordam bo'lsin, qo'yib qo'yaman hozir telefon raqamlarini. Menga juda yam yoqadi bu yerdagi qizlarni muomalasi и ko'zingizni tekshirib, sizga to'g'ri keladigan narsani qilib berishadi har doim. Rahmat mana shu yerdagi qizlarga, xursand.